Assalomu alaykum. Bugungi obzorimiz Farg'ona shahar, Frunskiy massiv, shundoqqina Begi magazin orqasida. 7 qavatli domni 5-qavatida liftlari bor. Xonadonimiz 83 kvadratli studiya holatda. Санузел. Свет o'chib qolibdi, yoqib ko'rsatay desak. Кухня, balkon, двухконтур bor. Televizor hol qismi. Xonadonimiz egalari 47 500 AQSh dollarida baholayapti. Qiziqqanlar bo'lsa, murojaat qilaverasizlar.